Jinoyat sodir etgan shaxslarga ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarning tayinlanishi ularga berilgan yana bir imkoniyat hisoblanadi. Undan unumli foydalanish esa har bir shaxsning o'ziga bog'liq. Narpay tumanida o'tkazilgan sayyor sud muhokamasida jazoni ijro etish vaqtida belgilangan barcha tartib qoidalariga to'liq amal qilgan, qat'iy tuzalish yo'liga o'tgan 6 nafar mahkumning o'talmay qolgan jazo muddati yengilrog'i bilan almashtirildi. Ya'ni ular muddatidan ilgari shartli ozod etildi. Berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmasdan tayinlangan jazoni o'tashdan bo'yin tovlab yurgan 2 nafar nazorat ostidagi shaxsning jazolari esa og'irrog'i bilan almashtirildi. Sudda ishtirok etgan boshqa nazoratdagi shaxslar berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmaslik, xatoga yo'l qo'yish, jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlash qanday yakun topishi xususida o'zlariga tegishli xulosa chiqarishdi. Sayyor sud majlisida so'zga chiqqanlar tomonidan probatsiya hisobida turuvchi shaxslarga ularning huquq va majburiyatlari, jinoyatga jazo muqarrarligi, belgilangan tartib qoidalariga og'ishmay amal qilish lozimligi to'g'risida batafsil tushunchalar berildi.